burab olib pismiqlarcha ancha muncha ish qilib qo'yayotganlar bor. 80 dars beradigan, 8-si targ'ibot qiladigan, nuqul qarasa hijobliligi yopishib oladigan. Sizda seks bo'lmaganmi? To'xting. Bo'lmaganmi? Bo'lmaganmi? Qo'yinglar shu joyini. Sen zo'r qilding, sen maladiz, gazini bos, yana ham chiqar. Men qachon anyodan arqon olib, o'zimni osib o'ldirib yuborishim kerak edi. Bu harom, bu harom, mumkin emas, mumkin emas. Kiyib olgan kiyimingni qaragin, yana sen meni erim bor do'stim. Dayus ering sen. Chunki seni mana bunaqa kiyinishing indamayapti. Hijobni ichida ijobmish. Sen qatta ko'rib qo'yding. Hamma hijoblilar mana shunaqa degan. Har kuni qilib yotibdi. Har kim bilan qilib yotibdi. Söz erkinligi bu chiqib olib 8dan dars beraman deganimiz. Söz erkinligi bu hijoblilardan chiqib gapiraman deganimiz. Suvda yurishadi hijob o'rab olibmish. Ey, sen kirib chiqyaptimi? Ko'kragini ochib yursin senga o'xshab. Yo'q, bu yo'lni ko'rsatib yursinmi? Og'zing to'ldirib erim bor deysan sen. Butun O'zbekiston Respublikasi bo'yicha bitta man ochiq sochiq kiyinib yuribdi deyishadi. O'zbekiston Respublikasida bitta san ochiq kiyinib yurmaganini hamma biladi. Lekin hamma ham senga o'xshab ijtimoiy tarmoqqa chiqib targ'ibot qotgani yo'q bu narsani. Hamma ham senga o'xshab 8 targ'ibot qotgani yo'q. Kupanlikda yur, musulmonlarga til tekkiz, 8 targ'ibot qil. O'zingni allakimlarni yasab ol. Lekin tez kunda bilib olgin. Kutgin shu narsani. Allohdan katta balo kelishini kutgin. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Humoy Mirzo, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugungi gaplashadigan temamizni hamma bilgan, hamma tanigan, elni nafratiga uchragan seksopatolog. 80 dars beradigan, 8-si targ'ibot qiladigan, nuqul qarasa hijobliligi yopishib oladigan Nilufar Hamidova haqida gaplashamiz. O'zi bu haqida gaplashgim kelmayotdi, chiqarish niyatim ham yo'q edi. Prosta buni gapirgan gaplarga ozgina munosabatim bildirgim keldi. Xo'p, birinchi gaplashadigan narsamiz buni birinchi gapirgan gapi, menga yoqmagan gapi. Buni oldingi chiqqan intervyui juda ham katta promotor bo'lib ketganmish. Katta promotor bo'lgandan keyin ruslarga ham, Rossiyaga ham yetib borgan ekan bu intervyui. Intervyuda ruslar kommentariy yozibdi ekan. Sen zo'r qilding, sen maladiz, gazini bos, yana ham chiqar, unaqa unaqa deyshgan ekan. A, u seni ma'qullayotgan bo'lsa, ma'qullayotgan bo'lsa, biz musulmonmiz biz. O'zbekmiz biz. U rusu, rossiyali ula, a senga o'shalar gapi yoqib ketayotgan bo'lsa, ularni urf odatida yoqib ketayotgan bo'lsa, bor Rossiyaga bor. Bilgan bo'qinglar. Nimaga bizani O'zbekistonda, bizani millatda mana bunaqa ishlarga qossinlar. Kiyib olgan kiyimingni qaragin, yana sen meni erim bor do'stsan. Sen ering dayusmi? U dayusmi degan narsa ham kerak emas, dayus ering sani. Chunki seni mana bunaqa kiyinishing indamayapti. Nimaga sen har gapingda hijoblilarni gapirasan? Hijobni ichida ijobmish. Sen qatta ko'rib qo'yding, hamma hijoblilar mana shunaqa degan. Isboting bormi? Bitta borib gaplashganda keltirib bera olasanmi? Libo bitta hijoblini oldiga borib, shu aybini keltirib bera olasanmisan? Keltirib bera olmaysan. Nima haqqing bor hijoblilarga gapirishga? Shu borada men Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekovga murojaat qilib o'tmoqchiman. Garchi siz bu narsalar ijtimoiy tarmoq menga taalluqli emas degan taqdiringizda ham gapirib o'tmoqchiman. Chunki boshqa odam yo'q. Kimga murojaat qilamiz biz? Bularga kim qaraydi? Bular san'atkor, aktrisa, og'zini to'ldirib aktrisaman deydi-yu. Kimga murojaat qilaylik biz? Kimga olib chiqaylik bu masalani? Kim qaraydi bularga? So'z erkinligi bu chiqib olib 8dan dars beraman deganimiz. So'z erkinligi bu hijoblilardan chiqib gapiraman deganimiz. So'z erkinligi bu hamma yog'im ochiq, shuni targ'ibot qilaman deganimiz. Boshqalarga ham shunaqa maslahat beraman, shunaqa yuringlar deganimiz. So'z erkinligi bu. Yo, aktrisalarga hamma narsa mumkinmi? Qatta yozib qo'ygan. Shu narsa mumkin deb. Mumkin degan joyini ko'rsatinglar, biz jim yuringlar mayli. Qonun ekan, mayli qonunga bo'ysunamiz deb. Nimaga bular hamma o'zini bilgan ishini qilib yuraverish kerak? Nimaga bularga hech kim indashi kerak emas? Nimaga hamma kanal buni olib chiqish kerak intervyuga? Mana shunaqa isqirtlarni dastidan boshqa yosh kelayotgan qizlarni ongi zaharlamoqda. Shularga o'xshagis kelyapti. Shular ongini zaharlab qo'yapti. Ya demak, mana shunaqa qilish kerak ekan. Demak, hijob bunaqa ekan. Dedi, hijob mana bunaqa ekan. Suvda yurishadi hijob o'rab olibmish. Ey, sen kirib chiqyaptimi? Shu narsa kirib chiqyaptimi? O'tbotinga kimsan sen hijoblilarni gapiradigan? Sani nima ishing bor? U suvda o'rib olib yuradimi, boshqa qiladimi? Ko'kragini ochib yursinmi senga o'xshab? Yo'q, bu yo'lni ko'rsatib yursinmi? Yo'q bo'lsa kupanliklarda yursinmi? Basenda yursinmi kupanliklarda? Og'zing to'ldirib erim bor deysan sen. Ko'rib yuribmiz ering bor ekan, shuncha ish qilib yuribsan sen.
Ha, o'rtoqlar o'sha gapirgan gapiga isbot. Ruslar haqida gapirgan gapiga. Eshitamiz qisqacha. Вы что, с ума сошли? Люди, ребята, она же правду сказала. Вы что, не занимаетесь, что ли? Это же обычное дело, обычная жизнь, ребята, да? И русче после койды, русче после, да, и еще, да, русскоязычный, да, мировоззрение, кругозор, нормальный, дуня хороший, кинь, одам, да, только был кот-то. Demek, 8 targ'ibot qilish dunyo qarash kenglikdan dalolat ekan. Bizi dunyo qarashimiz kichkinaroq ekan. Mayli, biz dunyo qarashimiz kichkina bo'lsin. Eshitamiz. Hayotda yurganimda rasmga tushyapti. Zo'r gapirdingiz deyishyapti. Ha, o'zingga o'xshaganlar rasmga tushadi. Yo'q, men senga o'xshaganlar juda ham ko'p. Nifar uchun o'zi umuman chegara bormi? Либо нарсада, хама теймеди. А, конечно, бу само собой чегера. А уж шушани ham uni chegarasi qolashdi. Yalang'och yechinib chiqilmaydi, aytma chegara. Shu gap. Kupalnik bikini. Shu gaplarni diqqat bilan eshitamiz o'rtoqlar. Gapiryapti, o'zini gapiga isbot. Erim bor deb turib, mana kupalnikda chiqqan videolarim qo'yiladi deyapti. Yana buni targ'ibot qotdi bu. Eshitamiz yaxshilab. Ishaqqiz yo'q. Yo'q, tarix bo'lishga. O'tgan safargi intervyuda bitta joy menga ma'qul kelmagan. Ha, qolganlar. Boshdagi gapirdi. Intervyuda gaplashganda, ha. Men aytdimki, o'zingizga farzandlaringizga yoshligi tavsiya qilasizmi, desam, ha deganmiz. Lekin men yoshligi tavsiya qilaman. Mana shunaqa yurishimi. Yoshligi, da, chegarasini bilib, yalang'och yurmanglar, lekin plyajda, shubada cho'milmanglar, yoshlar. Это дурдом. А, to'g'rimi? Bikini kupalnikda chiqadi. Yozda panamka letnik o'yinlarda yuradi. Anaqa tuyirib olib, issiq kiyimlarda u bu. Endi mana boyayapki spot. O tuyirib olib, uranib, nima qilsin? Sanga o'xshab yalang'och yursinmi? Siqirt. Sanga o'xshab yalang'och yursinmi bular? Muslima qizlarimiz bor-ku, sanga o'xshab basenga borib, hammaga avratini ko'rsatib yurmaydi. Uranib, borib ishini qilib, erini xizmatida bo'ladi. Uyida ishini qiladi, ko'chaga ham chiqmaydi. Darsi eshitamiz. Ha, men aytaman, kiyinish uslubi o'ziga xos, de. Men aytmoqchimanki, yoshligi targ'ib qilib, men aytganim bilan ular o'sha ish qilmaydi. Baribir kimgadir qaysidir kichkina yoshlar senga o'xshab, mana shu seni gapingga targ'ibot bo'yapti, mana shu seni gaping targ'ibot bo'yapti. Imini seni gapingni eshitadiganlar tiqilayotibdi. Seni gapingga qarab ish qiladiganlar tiqilayotibdi. O'zi xohlamasa ham senga o'xshab qoladiganlar tiqilayotibdi. Sen tavsiya qilsa men shuni. Yo'q, men tavsiya qilmayman deyotganing yo'q, tavsiya qilsa. Lekin o'zi biladi, bari bilganini qiladi do'stan. Lekin tavsiya qilsa sen men shu narsani. Tavsiya qilmagan taqdiringda ham ijtimoiy tarmoqqa chiqib nima haqqing bor bunaqa gaplarni gapirishga? Siqirt. Bekitibroq uzunroq ko'ylak kiyib yurish yoqadi. Kimgadir sal yengilroq, ochiqroq kiyim kiyib yurish yoqadi. Lekin bitta men ochiq kiyinib yurganim yo'q, ko'chaga chiqing. Xuddi shunaqa tuyulyaptiki, butun O'zbekiston Respublikasi bo'yicha bitta men ochiq sochiq kiyinib yuribdi deyishadi. Ya'ni ochiqligini bilib O'zbekiston Respublikasida bitta san ochiq kiyinib yurmaganingni hamma biladi. Lekin hamma ham senga o'xshab ijtimoiy tarmoqqa chiqib targ'ibot qotgani yo'q bu narsani. Hamma ham senga o'xshab 8 targ'ibot qotgani yo'q. Hamma senga o'xshab o'zini qotgan ishini birovga qildirayotgani yo'q. Maslahat berayotgani yo'q. Shunisidan ajralib turibdi hozir. Ularni ko'rsatuvini ko'rmayapman, prosmotrini. Milliondan oshmayapti tez orada. Mana shu holatda. Shu sabab deb o'ylaysizmi? O'zi shu narsa moda bo'lib qoldi hozir. Kim chiqib 8 ga gapirsa, prosmotr uchib ketadi. Hamma shunga o'rganib oldi. Chiqib 8 ga gapiraman, prosmotrim bo'ladi. Men san uchun prosmotr uchun chiqayotganim yo'q. Shu jonim achigandan gapiryapman. Muslimalarimizga gap degani uchun gapiryapman. Gap tekizganing uchun gapiraman chiqib. Sanga emas, hijobli ayollarga gapirish. Yana bir marta aytaman, sanga emas. Sen hech kim emassan. Tirnog'ini kiriga ham arzimaysan sen siqirt. Sen hech kim emassan musulmonlarning ichida. Juda ham ko'payib ketdi hozir jamiyatimizda. TikToker, Viner, hammasi emas. Ayrimlari. Ko'krigini ko'rsatib, ko'tini likillatib, soqqa topadiganlar bor. Mashi ishi orqasidan. Nimaga bunga bularga hech kim qaramaydi? Nimaga biz borib, kimnidir muammosini ko'tarib, yoki kimnidir oldiga borib, qaysidir bir rahbarning oldiga borib, mana shu odamning muammosini hal qilib bering desa, kimnidir
kimdir muammosini hal qilib bering deb boradigan bo'lsa, bizani olib ketib qolishadi, tartibni buzding deb. Nimaga bularga hech kim indamaydi? Bular kim? Xalqqa qanaqa foydasi tegyapti bularni? Bitta o'ylab ko'ringlar. Ertaga sizlarning farzandingiz bo'lishi mumkin buni o'rnida. Sizning farzandingiz bo'lishi mumkin buni o'rnida. Ertaga. Qattan bilasiz, sizning farzandingiz buni kuzatayotgan bo'lsa-chi? Shunga o'xshayman deb harakat qilayotgan bo'lsa-chi? Yoki mana shu TikToker, Vinerlarga o'xshayman deb o'tgan bo'lsa-chi? Qachon harakat qilinadi bularni yo'qotishga? Yo, TikTok o'sha narsalarni polni yo'qotib yuborish kerak, TikTokga shunga o'xshagan siqit narsalarni butunlay yo'qotib yuborish kerak. Yo, masalan, normal ishtirok qo'ygandan keyin kutini qisib yuradi avtomatikki. Bitta katta ishtirok qo'yadigan bo'lsa, ertaga mana shu ishini qilmaydi. Qolganingni qil. Kupanlikda yur, musulmonlarga til tekkiz, 8 targ'ibot qil. O'zingni allakimlarni yasab ol, lekin tez kunda bilib olgin. Kutgin shu narsani. Allohdan katta balo kelishini kutgin.